Muslim Uz taqdim etadi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam mo'jizalari. 20-chi mo'jiza. Sutdagi ajoyib baraka. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Allohga qasam, men ochlikdan yerga yiqilib qolar darajada sillam qurib, ochlikni bildirmay turarmikan deb qornimga tosh bog'lab olgandim. Birortasi holimni ko'rib, menga yordam qilarmikan degan umid bilan ko'chadan o'tadiganlarni poylab turdim. Abu Bakr o'tib qoldi va shoyat holimdan voqif bo'lsa deb undan Alloh azza va jallaning kitobidagi bir oyat haqida so'radim. O'ylaganimdek bo'lmadi. So'ng Umar o'tib qoldi. U holimdan xabardor bo'lib, menga yordam qilarmikan degan umid bilan undan ham Alloh azza va jallaning kitobidagi bir oyat haqida so'radi. Unday bo'lmadi. Keyin Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'tdilar. Yuzimga qarab ichimdagi narsani bildilar va Abu Hurayra dedilar. Men labbay yo Rasululloh dedim. Men bilan yur dedilar va biz ketdik. Manzilga yetkazib kirishga izin so'radim. Ruxsat berdilar. Ichkariga kirib u yerda bir qadaq sutni topdim. Nabiy sallallohu alayhi va sallam sutning qayerdan kelganini so'radilar. Uni falon kishi yoki falonchining oilasi hadiya qilganini aytishdi. Ey Abohir dedilar. Labbay yo Rasululloh dedim. Ahli suffaning oldiga borib ularni mening huzurimga boshlab kel dedilar. Ahli suffa islomning mehmonlari sanalib, ularning oilalari ham, mol-mulklari ham yo'q edi. Qachon Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga biror hadya kelsa, ularga ulashar va sadaqalarni ham ular ichidan yetmay qolganlariga tarqatib berardilar. Bu narsa meni xafa qildi, chunki sutni ichib kunning qolgan qismida salgina tetik bo'lib yuramanmi deb umid qilgandim. Ammo nima ham qilardim? Men elchiman, Allohga va Rasuliga itoat qilishdan o'zga choram yo'q. Ular kelgach qadahni uzatdi. Qadahni olgan kishi undan to'yganicha ichib, yonidagiga uzatardi. Ularning barchalari ichib to'yganlaridan so'ng, men idishni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga uzatdim. Idishda hamon sut bor edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qadahni qo'llariga olib, menga qarab tabassum qildilar va Abohir dedilar. Labbay yo Rasululloh dedim. Sen va men qoldik dedilar. To'g'ri aytasiz yo Rasululloh dedim. O'tir, ichib ol dedilar. Men o'tirib sutni ichdim. So'ng yana qayta-qayta ichishimni ta'kidladilar. Men yana ichdim va oxiri sizni haq ila yuborgan zotga qasam, boshqa ketmaydi, icholmayman dedi. Unday bo'lsa qadahni ber dedilar va qolgan sutni ichdilar.